Toshkentda O'zbekiston Respublikasining Shanghay hamkorlik tashkilotiga raisligi doirasida tuzilmaga a'zo davlatlar ichki ishlar va jamoat xavfsizligi vazirlarining 4-chi kengashi bo'lib o'tdi. Xalqaro va mintaqaviy xavfsizlik masalalari bo'yicha konstruktiv muloqot bo'lib o'tdi va brainstorming o'tkazildi. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning terrorizm, ekstremizm va transmilliy uyushgan jinoyatchilikka qarshi birgalikda kurashishda o'zaro hamkorlik yo'llari alohida masala sifatida ko'rib chiqildi. Biz bugun qonunchilikka oid takliflarni ham kiritdik. Internet firibgarlik balki bitta davlat hududida sodir etilayotgandir, biroq jabrlanuvchilar boshqa davlat fuqarolari ham bo'lishi mumkin. Biz birgalikda bunga qarshi choralarni qabul qila olishimiz muhim ahamiyatga ega. Aynan ushbu masalalar bugun bizning muhokamamizda bo'ldi. Tashkil etilajak ekspert ishchi guruhlar bu turdagi jinoyatlarni aniqlash, fosh qilish, tergov ishlariga bo'lgan yondashuv bir xil bo'lishini ta'minlovchi takliflarni kiritib, mukammallashtiradilar. O'ylaymanki, bugun imzolangan barcha kelishuvlarning amaldagi ijrosiga zudlik bilan kirishamiz. Shu o'rinda o'zimiz tomonidan ta'kidlashimiz joizki, ushbu tashkilot doirasidagi ishimiz juda mahsuldor. Boisi Shanghay hamkorlik tashkiloti davlatlaridagi mavjud deyarli barcha muammolar spektri muhokama qilinmoqda. O'z navbatida biz ham Belarus Respublikasining ushbu yo'nalishlardagi tajribasi bilan almashishga tayyormiz. Yig'ilishda O'zbekiston Ichki ishlar vazirligining Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar ichki ishlar va jamoat xavfsizligi vazirlarining 4-chi yig'ilishini tashkil etish va tayyorgarlik bo'yicha faoliyati tahlil qilindi. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning ichki ishlar vazirliklari o'rtasida ikki tomonlama uchrashuvlar ham bo'lib o'tdi. Biz, demak, Qozog'iston Respublikasi, Qirg'iz Respublikasi, Belarus Respublikasi, undan tashqari Hindiston va demak, xalqaro tashkilotlarni a'zolari bilan ikki tomonlama uchrashuv qildik. Uchrashuvlar jarayonida, demak, mintaqadagi xavfsizlik masalalari ko'rib chiqildi. O'zaro amalga oshiriladigan kelajakdagi tizimli tadbirlar rejalashtirildi. Vazirlar bir ovozdan Shanghay ruhi tamoyillariga muvofiq transmilliy uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasida ochiq muloqot va amaliy hamkorlik muhimligini ta'kidladilar. Tadbir yakunida kengash bayonnomasi imzolandi.